yaqinda 26-may kuni yaxshi bir niyatlar bilan eli yurtni xizmatini qilaman deb shahrimizdagi Rakat masjid jomesini imom xatiblari Robbimqul domla 97-yildan faoliyatlarini boshlaganlar. Ko'p masjidlarda imom bo'lganlar. Men 92-yildan boshladim. Ko'p ehsonlarda billa bo'ldik. Xalqqa xizmatini qildik. Biron bir insonga og'ir gapirmagan ukamiz edi. Biroq hatto gapirsa boshini egib turardi, kulib turardi. Halimlik bilan insonga javob berardi. Biron bir takabburlikni ko'rmagan edik shu bolada. Juda ajoyib fazilat, yaxshi bir xislat egasi bo'lgan. G'azablanganini, birovni so'kkanini, birovni haqorat qilganligini ko'rmaganmiz. Bu xabarni eshitganda hammamiz yig'ladik. Bir xil insonlar bor, tuproqqa ko'miladi. Bir xil insonlar bor, yurakka ko'miladi. Alloh rahmat qilsin. Madina-i Munavvaradan Masjid-i Nabaviyda janozalari o'qilib, Jannatul Baqiya qabristoniga Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamga sadoqat bilan xizmat qilgan sahobalar ko'milgan, payg'ambarimizning qizlari, o'g'illari ko'milgan qabristonga peshin namozidan keyin dafn qilindilar. Bu o'lim orqasida nima hikmat bor, uni Allohning o'zi biladi. Lekin husni xotima bo'ldi. Odam havas qilsa arziydigan husni xotima, oxiri chiroyli bo'lib, samolyotga chiqqanlar o'zidan komaga tushganlar, samolyotda ham uyg'onmaganlar yerga tushganda ham. Yurtdan haydlashib ketganlar, yaxshilik bilan samolyotga tayyorgarlikka chiqqanlar. Madina tuprog'ida omonatni topshirdilar. Men eslatib o'tmoqchi bo'ldimki, bugungi mavzuga xos bo'lgan odam edi. O'sha halimlik, og'irlik, biron bir insonga so'kish, g'azab qilish bu insonda yo'q edi. Shunaqangi bir fazilat egasi edi. Alloh rahmat qilsin. Yotgan joylarini obod qilsin. Jannatul ma'voda didorni Alloh nasib etsin. Endi muhtaram birodarlar, hammanglarga yaqinlashib kelayotgan Idul Adha, Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Internetda, ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar bor. Hayit kunimiz e'lon qilindi. Alloh nasib etsa 6-iyun kuni Toshkent vaqti bilan 5:10 da hayit namozini jamoat bilan o'qiydigan bo'ldik. Bugun ertalab imomlarning majlisi bo'ldi. Bu majlisda bu narsalar jamoatga e'lon qilinglar deb yuklatildi. Alloh nasib etsa 6-iyun kuni 5:10 da jamoat bilan hayit namozini ko'tarinki ruhda o'qiymiz. Alloh yaqinlashib kelayotgan bu kunlarni muborak qilsin. Kelasi hayitlarga ham qatorimizdan xato bo'lmasdan sog' salomat kelayotganligimizni yetishimizni Alloh nasib etgan bo'lsin.